Assalomu alaykum qadrli obunachilar, sizlar bilan men Isfandiyor Dehqonov. Bugun do'stlar sizlar bilan birgalikda uy sharoitida mana bunday badaringlar va pomidorlarni tuvakka ekishni tajriba qilib ko'ramiz, tuvak ekib ko'ramiz bu safar ham qanaqa natija berar ekan birgalikda bu safar shunaqa pomidor va badaring. Buni birinchi marta ekishimiz, qanaqa natija berishini sizlar bilan birgalikda ko'ramiz. Xo'p, do'stlar ekish jarayonlarini qo'ldan kelgancha birgalikda ekib qo'ldan kelgancha ko'rsatib o'tamiz. Hozir bu yerda mana pomidorlarimiz 30 ta ko'chat bor. Tomonda 30 ta badaning ko'chati bor. Xo'p. Xo'p do'stlar, mana har doimgidek yungli tuproqimizni, o'zbekli tuproqimizni tayyorlab olganmiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana to'pon qo'shilgan, go'n qo'shilgan chirinni qo'shdik. Hozir tuproq aralashtirib yana ham samaradorligi oshadi bunda, bilishadi, bilgan odamlar ko'p qilgan odamlar biladi. To'pon qo'shganing sababi har doimgidek yana turpoq bilan aralashib qattiq bo'lib qolmasligi uchun qatib haligi nima desa bo'ladi, o'sishga qiyinlashadi qatib qolganda. Bu yerda yumshoq ushlab turadi, chunki biz tuvakka ekyapmiz. Yerda bo'lganda chof chof desa bo'lardi, tuvakka ekkanimiz uchun shunaqa qilsak nima desa bo'ladi, yumshoq turadida demoqchiman. Mana bu yerda aytganimizdek tuvaklarimiz mana bunday tuvaklarga ekiladi bu hozir. Mana bu yerda bittasiga pomidor, bittasiga badaring, bitta bundan bitta bundan ekamiz hozir. Ko'rsatib o'taman hozir qo'ldan kelgancha. Do'stlar, mana ko'rib turganingizdek tayyor qilib oldik ekishga. Mana bu yerda tuvagimiz ham, ko'chatimiz ham bugun ham tayyor. Hop, mana buni olamiz. Turib qaning. Hop. Tayyor yozroq turib qolgan soldik. Endi badringni bitta olamiz. Pomidordan ham bitta olamiz. Agar mana shu sohani yaxshi tushungan, bilgan odamlar bo'lsa, kommentariyalarda fikrlar qoldiringlar. Biz prosta havaskorlikka tajriba qilib ekib ko'ryapmiz. Yana bilmagan narsangiz nima chiqarding deb yurmanglar. Mana do'stlar, ekib qo'ydik mana. Chiroyli qilib. Endi bunga iliq suv quyish kerak ekan, sovuq suv quysa yaxshi bo'lmaydi ekan. Iliq suv quyadigan bilganlar aytishdi. Endi qolganlarni ham ekishni boshlaymiz. Hop, mana do'stlar, sizlarga hozir hammasini ekib ko'rsatyapmiz. Mana ekib bo'ldik. Mana ko'rishinglar mumkin. Hozir bu yerda 25 ta tuvakka ekildi, ekib chiqdim hozir hammasini. Endi bularga chiroyli qilib iliq suvni quyib chiqamiz. Mana do'stlar, iliq suv tayyor, endi uni quyib chiqamiz har bittasiga. Qani bo'lsa ketdik. Xohlasa endi natijasini ko'ramiz. Yaxshi bo'ladi nima bo'lsa natijasi.
Mana dostlar, suvlarni quyib oldik, chiroylik qilib, mana. Endi hosil bergan paytda ham bir chiroylik qilib video qilib chiqaramiz. Yana bir sizlarga tanishtirib ko'rsatib o'taman, qo'ldan kelgancha. Dostlar, video tomosha qilib, o'zingizlar fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar, kanalga obuna bo'lganlar kirib, podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yinglar. Like bosib qo'yinglar, do'stlar. Mana.